Bugun sizlar bilan bir chiroyli yashasa bo'ladigan uyda umuman yashab bo'lmaydigan holatga keltiramiz. Qani, ketdik. Qo'rqmanglar, bu men yashaydigan uy emas, bu Suhrob akani uyi, remont qilish kerak ekan. Shuning uchun biz hamma yoq to'g'rilashni boshladik. Bu yerda Suhrob aka yordam beraman deb oldimga kelib, ko'rpalar bitta ko'tarib hammasini to'kib yubordi-yu, "Ha, mayli", dedim. "Qo'yavering, hammasini o'zim qilaman", deb kulib qo'ydim. Aytgancha, o'rtoqlar, men sizlar uchun blogerlikni o'rganish bo'yicha bepul darslik tayyorladim. Darslikni Telegram kanalimga tashladim. Agar siz bloger bo'lmoqchi bo'lsangiz, bemalol kanalimga kirib, darslikdan foydalansangiz bo'ladi. Kanalim ссылка si profilim shapkasida. Xullas, shunaqa qilib ishni qizg'in joylari boshlanib ketdi. Baribir Suhrob aka kelib yordam berdi. Oxirigacha yordam bermadi, gilamni baribir o'zim ko'tardim, kuchimni ko'rsatib qo'ydim-da. Keyin eshikni ochaman desam, yana kuchim yetmadi, baribir Suhrob akani chaqirdim. Bu yoqda bo'lsa, men o'zim uchun стойка yasadim, chunki telefon qo'yolmayotgandim. Keyin bo'lsa bir chekkadan pollar buzishni boshladik. O'zi ham bu pol ikki qavat ekan, bilmadim. Orada eshik oldik. Keyin bo'lsa men borib ayniyni o'zim sug'urib oldim. Polda yig'ishimizni qaranglar, mozaikaga o'xshab mazza qilib terdik. O'zimcha Suhrob akam boshida eplolmadi hech qaysi ishni deb o'zim maqtamoqchi bo'lib qarasam, hamma ishimda yordam bergan ekan. Valah, o'rtoqlar, qaranglar, qanaqa holatdan qanaqa holatga keltirib qo'ydik. Orada oshxonani ham buzganmiz, lekin videoga olish esimdan chiqib qolgan, lekin juda ham charchadim. Kim menga o'xshab uy buzib ko'rgan bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar, fikringlarni kutib qolaman.